3. Assalomu alaykum, akalar. Mana o'chirdan mashinamizni bir akamizga yutib berdik. Moskvada turib заказ qildi. Bu mashinamiz Rossiyaga, Moskvaga ketadi. Родной краска, motorlar полный tekshirildi. Без Carfax, tayyor variantida. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. 10% pulini berdik. Xudo xolasa, akamiz qolgan pul tashlab beraman dedi. Qanchalik tez tashlab bersa, mashina shuncha tez yo'lga chiqib ketadi inshaalloh. Kimga Родной xizmatlar kerak краска. bo'lsa, aloqaga chiqarasiz. Mashina родной краска da, полный tekshirilgan. Motorlari joyida, полный tekshirib olindi. Qulluq bo'lsin, Alloh nasib qilgan bo'lsin, Alloh xayrli qilgan bo'lsin. Заказ lar bo'lsa, aytaverasizlar. Umuman ishi yo'q mashina. Mana bir atrofini ko'rsatib qo'yaman. И full komplektatsiyada. Кожаный салон. Мокрый асфальт цвет. Готовый вариант. Без вложений. Joydan mashinalar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Butun СНГ ga доставка bor. Hammaga rahmat.